Afg'oniston ko'chalari nafardan to'lib qoladi. Hammasi ketdi va xayr boradi endi inshaalloh. O'tibsarimi, yel omadi bo'lib o'tadi. Va xayr borsin. Hammasi ketdi. Basta hech bir tasim qolgani shu ichkaridagilar. Kullan ketdi. Turkiyaning Istanbuldagi muhojirat idorasi. Buni endi ushbu idoraga murojaat qilgan noqonuniy afg'on muhojirlari Turkiya polisi tomonidan ushlanib, bastlar orqali nazoratxonalarga intiqol berilgan. Mana juvartyapti, hammasini qarak kelganlarni olyapti, bo'targa mindirib juvartib yuboryapti. Mana 500 nafar, 600 nafar jadibiga. Istanbuldagi ishonchli manbalarning aytishlaricha yuzlab kishi o'sha nazoratxonalarga intiqol berilgan bo'lishi mumkin. Xo'p, endi bu noqonuniy muhojirlar qanday Turkiya polis tuzog'iga tushib qoldi? Bizga yetib kelgan ma'lumotlar asosida bir guruh afg'on muhojirlari noto'g'ri ma'lumotlar sabab yashash hujjatini olish uchun shu Turkiyaning muhojirat idorasiga murojaat qilgan. Keyin bundan boshqa muhojirlar ham xabar bo'lib, buni endi biz yashash hujjatini olamiz degan shu gap bilan bu idoraga murojaat qilishgan. Aradan 2 kun o'tib o'tmas Turkiya polisi ularni qo'lga olib shu nazoratxonalarga intiqol bergan. Herkes ko'chadara keldi. Qama beri deysa ishonmanglar yalan, hamma tutdi mana qaranglar. Endi ularning taqdiri nima bo'ladi? Muhojirat ishlari bilan faoliyat olib borayotgan nodavlat tashkilotlarining aytishicha unda olib borilganlar o'zlari vakil olib Afg'onistonga yuborilish ular uchun tahdid bo'lganini isbotlasa u yerdan ozod bo'lishi mumkin. Bo'lmaganda ular Afg'onistonga qaytarilishi, yuborilishi aniqdir. So'nggi vaqtlarda Turkiya davlati noqonuniy muhojirlarni ushbu mamlakatdan chiqarib yuborish jarayonini tezlashtirgan. Bu esa ushbu mamlakatda yashovchi afg'on muhojirlar uchun qator qiyinchiliklarni keltirib chiqargan. Herkes ko'chadara keldi. Qama beri deysa ishonmanglar yalan, hamma tutdi mana qaranglar. Mana juvartyapti, hammasini qarak kelganlarni olyapti, bo'targa mindirib juvartib yuboryapti.